Yo, kela, assalomu alaykum. Kechki mashinaga o'g'i chiqdi-yu, hozir manuklarni qo'yish bilan okam bandli. Qozog'istonga yaqin joy. Mana shu yerda o'tirib ko'rmoqchimiz, xudo xolasa. Qalay o'xshadimi? Xudo xolasa endi rezultatni kechqurun ko'rasizlar, xudo xolasa. Kalonkani olib keldingizmi? Ha, kalonkani ham qo'yib qo'yamiz. Shotga yaxshi tushoti deyishdi. O'shanga shotga keldik, xudo xolasa, o'qigan. O'kala, mana rezultat, xudo xolasa ikkita bo'ldi. Ikkita olib qoldik. Mana daladamiz. Xudo xolasa endi qaytamiz. Ikkita katta-kattasidan ekan.